O'tirib olinglar, ko'rib yurmagan sizlarga. Maza qilib olinglar. Assalomu alaykum hammaga. Kompaniyamiz nomidan kofe hammanglarga. Tak, olinglar. Oling. Olinglar. Qaynoq kofe hammaga. Reysimiz Toshkent Moskva 2,5 sutka yurib Moskva Novoyasinskaya hamda Kotelniki metrosiga boradi. UzAvtotrans xizmati. Rahmat, aloqador. Tak. Reyslarimiz Sankt-Peterburgga ham ochilgan. Haftaning dushanba kuni 1 215 000. Reysimiz Orenburg, Penza, Samara, Tolyatti, Ryazandan o'tadi. Возьми. Kimda kim shunaqa komfortabel avtobusda ketmoqchi bo'lsa, bemalol avtovokzalimizga kelishingiz mumkin. Aka oling. Hop, sog' bo'linglar. Oq yo'l. Sog' bo'linglar.